Hafta boshida Samarqand shahrida viloyat hokimligi tomonidan fuqarolar uchun sayyor qabul o'tkazilgan edi. Unda 475 nafar fuqarolarning murojaatlari ko'rib chiqildi. Murojaatlar orasida noqonuniy qurilishlar bilan bog'liq bo'lgan masalalar ham mavjud bo'lib, qabulda viloyat hokimi ushbu muammolarni joyiga chiqib o'rganishni bildirib o'tgan edi. Bugun esa viloyat hokimi masalaga daxldor mas'ullar bilan birgalikda ushbu masalalarni joyiga chiqib o'rgandi. İşçi guruhi a'zolari 14 ta manzilda o'rganish ishlarini olib borishdi. Birinchi manzil bu shaharning Amir Temur ko'chasi 6A uyida yashovchi Stanislav Karpetyan murojaati bo'ldi. Uning uyi yaqinida Afrosiyob Stroy Servis mas'uliyati cheklangan jamiyat tomonidan 2018 yildan beri 5 qavatli bino qurilish ishlari olib borilmoqda. 2019 год, пока он ещё котлован не вырыл, просили и комолы просили, комол. Отступи, сделай нормально. Мы не просим, чтобы ты строил. Сделай по-человечески, отступи по нормам. Строй на здоровье. Кто против? Ты деньги вложил, понятное дело. Я самаркандец, я здесь вырос, родился здесь, на этом вот участке. Murojaatchining hovlisi ko'p qavatli binolar orasida joylashgan bo'lib, yangi barpo etilayotgan ko'p qavatli uyning oralig'ida deyarli bo'sh joy yo'q. Viloyat hokimi ta'kidlaganidek, o'tgan yilning iyul oyida davlatimiz rahbarining Samarqandga tashrifi chog'ida 2019 yil 26 iyuldagi yig'ilish bayonnomasida shaharning bufer va tarixiy qismlarida qurilish ishlari bo'yicha aniq ko'rsatmalar berilgan edi. Unga ko'ra, shahardagi barcha qurilish ishlari to'xtatilgan, ammo Afrosiyob Stroy Servis mas'uliyati cheklangan jamiyati rahbariyati uchun hukumat hujjatlari ularning qurilishlarini to'xtatib turishga asos bo'lmaganga o'xshaydi. Turar joy mumkin emas-ku. Markazda prezidentni qarori bor. Samarqand shahar bo'yicha aniq yozib qo'yilgan. Turar joy mumkin emas qurish tarixiy binoda degan. Karpetyan murojaati bo'yicha alohida ishchi guruhi o'rganish ishlarini olib boradi. Navbatdagi manzil shahrimizning Hamadoniy ko'chasi bo'ldi. Ushbu ko'chada istiqomat qiluvchi Lola Jamolovaning murojaatiga ko'ra, uning qo'shnisi devorning yonidan uy qurmoqda. Bu esa uning xonadonida yoriqlar paydo bo'lishiga sabab bo'lmoqda. Ikki qo'shnining o'zaro tortishuvi salkam 4 yarim yildan beri davom etmoqda. Ya'ni prinsip u menga dom padayet, ya ему сказала: "Отойдите, пожалуйста, немножко и стройте. Никто им не мешает. Они не хотят отходить." Qurilishni amalga oshirayotgan uy egasining so'zlariga ko'ra, u hech qanday qonunni buzmasdan qurilishni amalga oshirmoqda. Mumkin manga mi yoki butun qonun bo'yicha mumkin emas. Mana qo'shningiz ham protest qilib, birinchi o'rinda qurilishdan oldin 3 ta qo'shning bilan ruxsat birga maslahatlashib, norozi bo'lgani yo'q. O'rganishlar davomida uy egalariga mutaxassislar tomonidan qurilishni amalga oshirish borasida tushuntirish ishlari olib borildi. Shu kuni ikki qo'shnining nizoli masalasi hal qilindi. O'zaro qaror qabul qilinib, uylar o'rtasida 1 metr bo'sh joy qoldirishga kelishildi. Keyingi o'rganish manzili Rodaki ko'chasi bo'ylab amalga oshirildi. Ushbu ko'chadagi yoshlar mahallasida 3 yildan beri bir nechta uy egalari ko'p qavatli binoning qurilish ishlari amalga oshirilayotganligi sababli o'z uylariga kirib chiqishda muammolarga duch kelishmoqda. Quruvchi aholi uchun torgina yo'l qoldirgan, bu esa aholi uchun asosiy kirish joyi hisoblanadi. Bu ham yetmagandek, aholining uyi ustidan yirik kran qurilish ishlarini amalga oshirib, ulkan plitalarni olib o'tar ekan. 3 yil ilgari mana shu yerdan, mana shu territoriyadan to'g'ri yo'limiz bor edi. Bular aytdiki, kavlab qilamiz dedi, biza dedi, mana bu yerdan dedi, yo'l qilib beramiz dedi. Yo'l qilib beramiz dedi, yo'l qilib bermadi. Oxiri keyin aytdiki, domni buchakkasidan yo'l qilib beramiz. Yil boshida shu hududda yashovchi Shohruxning buvisi vafot etganida odamlar ta'ziya vaqtida tobutni bir amallab tor yo'lakdan olib o'tishgan. Yaqinda esa bu yerda to'y bo'lishi belgilangan, ammo kelin-kuyov va mehmonlarning uyiga o'tishlari muammo. Onasi o'libdi, bechora qanday olib chiqqan? Men tasavvur qilyapman. Ertaga to'yin qachon? 28-shuvi. Shuvi 28. 28-da to'y bo'ladi. Qanday qilamiz? Quruvchining so'zlariga ko'ra, u ko'p qavatli uy atrofidagi ko'plab uylarni sotib olib, ish boshlagan. Uy bitgach, fuqarolarni yangi uyga ko'chirmoqchi. Shuningdek, quruvchi aholining kirib chiqishiga yo'lni ochish uchun ko'p qavatli uy atrofidagi yana bir xonadonni sotib olgan, ammo tomonlarda kelishmovchiliklar mavjud bo'lganligi uchun yo'l ochilmay turibdi. Shartnoma qilib berganmiz. Shartnoma qilib hamma aytmadik, yozga yozilganda. A kecha kelishdik mana. Mumkin isroqdan. Ha, kelishma isroqdan aytdingki, yer olib beraman, chiqib ketiladi deng. 10 kun ichida, 10 kun bo'lgan yo'q hali.
Bugun Elite Stroy Building masalati cheklangan jamiyatining rahbari uy egalarining roziligini olishi zarur. Shundagina u qurilishni davom ettirishi mumkin. Bu jarayonda esa barcha qurilish ishlari to'xtatiladi. Kun davomida olib borilgan o'rganishlar davomida kimyogarlar shaharchasidagi bolalar o'yin maydonchasi o'rnida noqonuniy tarzda ko'p qavatli uy barpo etish masalasi hal qilindi. Tahyoq qaror. Unga bizga qonuniy baho berdin, aybdorlarga nisbatan keskin chora ko'rish kerak. Jazo muqarrar, qonuniy usulda ta'minlab berish. Hech kim qilmaydi. Shuningdek, Ziyolilar mahallasida mahalla fuqarolar yig'ini uchun yangi qurilgan ko'p qavatli uyning birinchi qavatida xona ajratish masalasi, Bog'i Shifo mahallasida esa bolalar maydonchasini barpo etish va boshqa shu kabi masalalar ham hal qilindi. Uy qurmoqchiman men. Mana shu yerda 5 ta 6 ta uylar bor hammasi. Joyiga tushadigan. Egalik masalan 50 sotix joyga uy quraman yo 1 gektar joyga dom tushadi. 1 gektar qurilish os. 1 gektar joyda masalan sizning uyingiz bor, sizning uyingiz bor, sizning uyingiz bor, hammaning uyi bor. 10 ta uy bor. 10 ta uyni notarialni sotib olaman. Hech qanaqa arendaga chiqarib yuborib, keyin uy qurganimdagi joy beraman degan narsa ketmaydi. Notarialni zavod sotib oladi. Hokimiyatga ariza beradi. O'zining yerimdan, o'zimning yerimdan deb uy qurishga ruxsat so'raydi. Hokimiyatdan keladi, o'zining yeri bo'lganligi uchun. Qo'shnilardan qaraydi, o'sha yer ostiga o'zining mashinasi o'tadigan, o'zining stankasi, detskiy plashadkasi, boshqalar o'tadigan joy bo'lishi kerak. Joy bo'lmaydigan bo'lsa, bitta qo'shnining 1 metr joyi ketadigan bo'lsa ham, u qo'shnidan ham roziligi olib, uni ham 1 metr kvadrat joyini sotib olib, pulini beradi. Undan keyin hokimiyat qurishga ruxsat beradi. Ungacha birorta odamni qurishga haqqi ham yo'q. Xususiy mulkni toptashga huquqi ham yo'q. O'rganish ishlari davomida shaharsozlik normalari va qoidalariga zid bo'lgan barcha qurilish ishlari to'xtatildi.